Hammaga assalomu alaykum. Video oldida ko'rgan bo'lsangiz, ko'pchilikda shunaqa muammo bor. Ya'ni bir xonalarni rang qiladilar, undan keyin ikkinchi xonaga xuddi shu rang topa olishmaydi yokida o'zlari internetdan qaysidir xonaga havas qiladilar, shunaqa rang qilmoqchiman degandan keyin aynan shu rangni topa olishmaydi. Shuning uchun ham Taksim qurilish mollari do'koni shunaqa mijozlarimizning muammosini o'ylagan holda yangi maxsus texnologiya olib keldik. Bu texnologiyamiz aynan shu ranglarni siz xohlagandek yokida qaysidir xonangizga rang qilgan bo'lsangiz, xuddi shunaqa chiqarib beradi. Bugun Azamat aka shuni mutaxassislari mana shu yerdan rang tanlaymiz. Bu kishi aynan shu rangni mana shu texnologiyada chiqarib beradi. Birga bir qilib. Shundaymi Azamat aka? Shunday. Xo'p. Misol deylik, qaysi mana shuni qilsak bo'ladimi? Bo'ladi. Masalan, men bu sariq rangni tanladim yoki bu yerda ranglar ham bor. Mayli, mana bunisini tanlaymiz. Hozir shu 20 olmish kodli rangni chiqarib berar ekan bizga. Bo'ldi. Bo'lmasa video davomida ko'ramiz. Hozir rangni tayyorlaymiz, sizlarga ham ko'rsatamiz. Mana yana bir marta yaxshilab ko'ringlar. Azamatga boshlaymiz. Bu emulsiya, har xil kraskalardan ham shunaqa tanlanaveradi. Mana shunday qidirganda rang chiqib keladi, shundaymi? Shunday. Qidirganda necha ming xildan rang ziyoda? 5000 xil rangi bor. Mabodo bundan boshqa ranglar bo'ladigan bo'lsa, uni ham chiqarib bera olamiz. 5000 xilda ichida bor hamma ranglar chiqarib beramiz. 5000 xil emulsiya yo'q, lekin aynan shu texnologiya Hayat brendiga tegishli. Bu o'sha ranglarni o'zidan yasab, qo'shib chiqarib bera oladi.
Agar siz tanlagan rang tayyor bo'ldi. Ochib ko'raylik bo'lmasa, ochib ko'rsaling. Bo'ldi. Qo'limni topib turay. Mana shu rangni aytgan edik. Mana bunisi. Shunisi edi-ya? Rangni ko'rayotgan bo'lsangiz, bir xil chiqdi. Fikringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Rangni azamatga chiqarib berishni bizga. Agar siz uyingizda shunaqa rang tayyorlamoqchi bo'lsangiz, emulsiya qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol Taqsim qurilish mollari do'koniga kelib buni qildirib ketishingiz mumkin yoki rang kodingizni tashlasangiz, sizga mos shu rangni chiqarib dastavka ham qilib berishadilar. Bizning Instagram sahifamiz ham bor. Taqsim qurilish mollari deb qidirsangiz Instagramda bizning sahifamiz chiqib keladi. Obuna bo'ling, foydali ma'lumotlarni qurilish bo'yicha chiqarib boramiz. Mana shunday qurilish mollarini, har xil instrumentlarni ulashib boramiz. Va Taqsim YouTube sahifasiga ham obuna bo'lib qo'ying. Sizga shunaqa foydali ma'lumotlarni ulashib boramiz.